عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Лязыкевич был добрым и отзывчивым человеком, надежным товарищем. Bizning orada o'sgan yigit, bolalar sohasida o'qisa bilim olib, veterinar ustalari bilan maxsus harbiy operatsiya va ilm manfaatlarini yo'qlarda qaror qildi. Bizning Oğuzhava jamiyatida o'qishlar tomonidan 10 yildan ortiq xizmat qildi. Biktirish o'z ishining ustosi edi. Obining bir qachonda bir kunga mashallah tegani bo'lmadi. O'rni jannat turlarida bo'lsin. Ulug'ingizni so'nggi yo'lga uzatib kelganingiz uchun rahmat.